Assalomu alaykum. Qadrdon YouTube kanali a'zolari. Bugun 6-dekabr 2025-yil. Mana navbatdagi labomizga ham kech bo'lishiga qaramasdan imkon qadar yana bir vatandoshimiz labosini tunuka qilib o'raverdik. Laboni ichlariga shumizalatsiya qilindi, mana bu joylariga mana ko'rib turibsizlar, poliga ham taxta panel shubka, bu orqalariga konteyner pollar qo'yilgan, mana ko'rib turibsizlar. Zarbalarni qaytaradi, penaplekslar bor, hashay-pashay tushmaydi. Bu narsa silliq qilib tegadigan bo'lsa, bukilmasligi uchun qilinadi. Bu narsani yo'llari ham bukilgan holatda bo'ladi. Poliga alohida rezinka ham sotiladi. Behijolat mana bunaqa sondiqlari ham bor. Sondiq qo'yib qo'ydik. Bular bo'lgan mana sondiq. Ko'rishingiz mumkin mana. İchiga aptechka, agnishitor, arqon, shunga o'xshagan narsalar solib ishlatsalarning bemalol bo'ladi. Bu holatda yopilganda mana bunaqa loy-poylari bo'lmaydi. Sekin yopingda, mana bu holatda yopiladi mana akkumulyator. Alohida sotiladi bu sondiqlar ham. Tomiga bagajlari bor. Orqasiga dubgalar bor. Hop, shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, manzilimiz Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani, Qordon qishlog'i, svetofor yaqinida bo'ladi. 1 soat, 1,5 soat ichida chiroyli o'rnashtirib beramiz. Ishlarimiz yoqsa like bosib, do'stlar, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Kamchiliklar bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like'ni gumillatib tashlaysizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.